Go'zal ayol qizlarimiz diqqatiga Gulfar Atelye Ramazon oyi munosabati bilan 50 va 30 foizli chegirmalarni e'lon qiladi. Atelyemizda hattoki ansambl va abayalar ham chegirma narxida. Orqamda ko'rib turgan barcha choponchalaringizni ham chegirma narxida olishingiz mumkin. Ko'rib turgan barcha choponchalaringizning bezaklari barchasi qo'l ishida. Xo'p, qizlarjonlar, aksiyamiz qachongacha davom etadi? Aksiyamiz 27 fevraldan 8 martga qadar davom etadi. Qizlarjonlar, shoshilamiz, chegirma narxidagi liboslarimiz soni cheklangan. Husning tobudi jahon mulkida paydo, ey sho'xi parizo. Husning.